Assalomu alaykum, hurmatli Alfraganus kanalining kuzatuvchilari. Bugun sizlar bilan birgalikda quyidagi yig'indini hisoblash formulasini isbotlaymiz. Dastavval ushbu formula haqida ozgina tushuncha beraylik. 1 ning kvadrati albatta 1 ga teng. Endi o'rniga 1 beramiz. 1 plus 1 2 ko'paytirgan 1 plus 1 taqsim 6. Va bu 1 ga tengligi aniq belgilangan. Endi o'rniga 1 berdik, chunki birinchi qiymatini hisobladik. Dastlabki bitta hadini yig'indisini hisobladik. Endi 1 plus 2 ning kvadrati. 2 ta hadini yig'indisini hisoblayapmiz. 2 ta hadini yig'indisi albatta bu 5 ga teng bo'ladi. 1 kvadrati va plus 2 ning kvadrati. N ning o'rniga 2 beramiz. 2 2 plus 1 2 ko'paytirgan 2 plus 1 taqsim 6. Mana bu 3 ga teng, bu 2, 2 ga 3 ko'paytirsak 6, 6 bilan qisqarib ketadi va 2 ga 2 ko'paytirsak 4 va 1 qo'ysak 5. 5 degan yozuv kelib chiqyapti. Tenglik o'rinli bo'lyapti. Endi o'rniga 3 bersak, mana bu uchalasini yig'indisini hisoblab beradi. Ya'ni hozir endi o'rniga 2 ni berdik bu yerda. Endi 1 ning kvadrati 2 ning kvadrati plus 3 ning kvadrati endi o'rniga 3 bergan holatimiz 3, 3 plus 1 2 ko'paytirgan 3 plus 1 taqsim 6. Hop, 3 ga 1 ni ko'p qo'shsak 4, bu yerda esa 6 7 bo'lar ekan. Demak, 3 ko'paytirgan 4 bu 6 bilan qisqartirsak 2 bo'ladi. 2 ni 7 ga ko'paytirsak 14 bo'ladi. Ayni paytda bu yig'indi ham 14 ga teng. Endi o'rniga 3 berdik, chunki dastlabki 3 ta hadi 1, 2, 3, 3 ta hadi bo'lganligi uchun endi o'rniga 3 beryapmiz. Xuddi mana shu tartibda do'stlar ishlanadi. Endi bu formula o'zi qayerdan kelib chiqdi degan savolga hozir birgalikda javob topamiz. Demak, bu formula ana shunday yig'indilarni hisoblash uchun qo'l keladigan formula ekan. Keling, mana shu formulani bir yechimi bilan tanishib olaylik. 1 ning kvadrati plus 2 ning kvadrati va hokazo plus n ning kvadrati. Keling, shuni biror bir fn qatnashgan funksiya sifatida qaraylik. Bu funksiyadan hosila olaylik. Hosil olsak 2 ko'paytirilgan 1, 2 ko'paytirilgan 2 va hokazo 2 ko'paytirilgan n. Hosilani bilasiz, darajasi oldinga tushib va darajadan 1 olib yoziladi. Shu tarzda yozib chiqdik. Barobar f hosila n. Har biridan 2 ni qasdan tashqariga olib chiqamiz. 1 plus 2 plus va hokazo plus n. F n. Endi mana bu arifmetik progressiyani tashkil etadi. Arifmetik progressiyani tashkil etadi va arifmetik progressiyani bir eslab o'taylik. Sn a 1 a n taqsim 2 ko'paytirilgan n. 2 ko'paytirilgan 1 plus n taqsim 2 ko'paytirilgan n tarzida yozib olamiz. Barobar f n. 2 bilan 2 qisqaradi. Natijada n plus n kvadrat barobar f n. Ana endi shu yerda hosila, bizga f n ni topayotgan edik, f n ni topayotgan edik, hosilani orqaga qaytarib qo'yamiz. Xo'sh, integrallab yuboryapmiz n ga ko'ra. Albatta bu yerda ham n ga ko'ra integrallab yuboryapmiz. U holda n dan n kvadrat taqsim 2 n kub taqsim 3 va bitta ozod xat hosil bo'ladi. Shu ozod xatni n ga bog'langan bir ozod xat deb belgilaylik. Sn bo'lsin, teng bo'ladi f n ga. Ana endi buni davom ettiramiz. Sn ni qiymatini topishni bir qarab ko'raylik. Sn nimaga teng bo'lishi mumkin? Sn n o'rniga 1 bersak, n o'rniga 1 bersak yuqorida qilingan ishni bir qarab o'tamiz. Endi o'rniga 1 bersak bizda javob 1 taqsim 1 ni o'zi chiqdi. Endi o'rniga 2 bersak bu bizda 5 ga teng bo'ldi. Endi o'rniga 3 bersak 14 chiqdi va hokazo. Mana shu tartibda yuqoridagi holatga qarab o'tdik bu yig'indilarni. Endi bu yerda endi o'rniga 1 bersak nima bo'ladi? Endi o'rniga 1 bersak, ya'ni hozir mana bu hosil bo'lgan narsa bu f1
F2, F3 ko'rinishda. Endi mana bu qismiga endi o'rniga 1 berib hisoblaylik. Endi o'rniga 1, endi o'rniga 2 va endi o'rniga 3 beraylik. U holda endi o'rniga 1 bersak, 1 ning kvadrati 1 taqsim 3 S1 barobar F1. F1 bilamizki F1 nechiga tengligini? F1 bizada 1 ga teng. Demak 5 taqsim 6 plus S1 F1 o'rniga 1 beramiz. S1 teng bo'ladi 1 taqsim 6 ga. Xuddi shu tartibda hisoblasangiz, xullas hammasida S1 1 taqsim 6 chiqyapti. Endi Sn o'rniga nima yozgan bo'lardik? Deylik, Sn o'rniga 2 ham berib ko'raylik. 1 taqsim 2 ning kvadrati, mana bu yerga n o'rniga 2 beryapmiz. Taqsim 2, 2 ning kubi, taqsim 2, S2, F2. U holda 2 plus 8, bu yerda taqsim 3 ekan. 8 taqsim 3, S2, F2 ning o'rniga 5. S2. 1 taqsim 3 bo'lar ekan. Davom etyapmiz. N o'rniga 3 beramiz. 3 ning kvadrati taqsim 2, 3 ning kubi taqsim 3, S 3 teng F 3. 9 taqsim 2, 9 plus S 3, F 3 ise 14'e teng edi. Bu yerden S3'ünü topsak, S3 barobar 14'dan 9 ayıramız 5 ve 1 taksim 2'ligini korup durup bu yerde. Şimdi Sn'de şu yerde hulasa sıfatı da kuyda geçer. Cazar hulasa kılaylık. Dostlar. Cazarımız kuyda geçer olsun. En doğru nge 1 bergenimizde S1 1 taksim 6'ya teng bo'ldi. Endi o'rniga 2 berganimizda S2 1 taqsim 3 ga teng bo'ldi. Endi o'rniga 3 berganimizda S3 1 taqsim 2 ga teng bo'ldi. Endi o'rniga M berganimizda demek Sn N taqsim 6 bo'lgan bo'lardi. Sababi endi o'rniga 1 berib ko'ring. 1 taqsim 6 chiqadi mana bu yerda. Endi o'rniga 2 berib ko'ring. 1 taqsim 3. Endi o'rniga 3 bersangiz 1 taqsim 2. Demek Sn n taqsim 6 ga tengligi ko'rilyapti. Ana endi yuqoridagi qismiga qaytamiz. Sn degan joyga mana bu yerga qaytamiz. Bu qismini o'chirib qo'yaman hozir. Demek bu qismidan shunday xulosa qilinadiki, shartli ravishda mana bu qismini qismini tozalab qo'yaylik. Demak, n kvadrat taqsim 2. N ning kubi taqsim 3. Sn o'rniga esa n taqsim 6 ni beryapmiz va fn deb yozib olyapmiz. Natijada umum maxraj beramiz. 3n kvadrat bunga 3 donadan, bunga 2 donadan, bunga esa 1 donadan. Plus 2n kub plus n taqsim 6 teng f n. Yuqoridan n ni qavsdan tashqari chiqarib yuboramiz. 3 n kvadrat anavi 3 n plus 2 n kub 2 n kvadratga aylanadi va plus 1 taqsim 6 teng f n. Ana endi mana bu Qavs ichidagi 2n kvadrat plus 3n plus 1'ni ko'paytiruvchiga ajratsak, bu albatta n plus 1 u 2n plus 1 taqsim 6 ko'rinishida bo'ladi. Teng fn. Ya'ni yuqoridagi yig'indimiz aynan mana shunga tengligi mana shu shuncha amallardan kelib chiqib ko'rilyapti. O'ylaymanki, do'stlar, ushbu hisob isbotlashga oid bo'lgan
Dersimiz sizge manzur buldu.